Nós uma fã? Não, bem, eu consigo. Bita com o filho. Ou se esguiu o chão, não sabe o que eu queria? Se esguiu a dar Ok. Os mó pra. Bilasizmi? Bugun juda ham ochilib ketibsiz. Sizni ko'zlaringiz, lablaringiz meni o'zimga yoqmaydi. Va'da qilgan adirim olib keldim. Noz. Noz qilasanmi? Qizg'onasanmi? Yo'qida sen menga ishonasanmi? Dinjon. Nozma olding? Yo'q. Buni sen yo'q. Aldaring. O'sh shirin bo'lib yurgan deymadimi? Oldimda asal bo'lib yurgan men xotin. Ye. Ko'pini olib kelib qo'y. Bolalar bog'chadan olib, ovqat qilib boraman. Bo'l, men hozir boraman. Yaxshi, ikkita olgandim. Nozima xon. Daralar subhi sabo sarxushim mandil ravo burkalar yetti samo atringdan.